jilvalanmang oppoq qorlar. Derazamning oynasida sizdan oqdil onam chorlar. Chekka qishloq kulbasidan tog'lar urmang osmonga do'q, bordir sizdan baland odam. Tog'ga kunim qolgani yo'q, meni suyab yashar otam. Uvullama menga shamol, darding puchga o'xshayotir. Meni sevgan ul oy jamol bugun qarg'ab yashayotir. Oq bulutlar yiroqmassiz, bo'lsangizda ko'zdan olis, yoningizda emas afsus. Singillarim sizdan olis. Moviy osmon, moviy dengiz, taroziga solmang o'zni. Sizdan tiniq edi tengsiz bolaligim, moviy ko'zli. Yozmishlarim kecha kunduz toleyimga suyqasdir. Orzularim ko'kda yulduz, chumolidan bo'yim pastdir. Boqiyman deb bilma davron, yo'rig'inga yursa bashar. Shoiring beqadir, ammo she'ri sendan uzoq yashar.